Farg'ona davlat universiteti talabalari va magistrantlari diqqatiga. Ilm yo'lini tanlagan aziz yoshlar, endilikda siz yillik o'quv rejasida belgilangan dars mashg'ulotlari va mavzularni nafaqat oliy ta'lim muassasasiga kelgan holda, balki maxsus platformaga joylanuvchi video darslar orqali ham o'zlashtirishingiz, bilimlaringizni mustahkamlashingiz mumkin. Bu borada biz sizga yaqindan ko'mak beramiz. Ya'ni oliygoh professor o'qituvchilar tomonidan olib borilgan dars jarayonlari tasvirga olingan holda taqdim etiladi. Biz sizning mukammal va sifatli ta'lim olishingiz tarafdorimiz. Siz istagan paytingiz va joyingizda ushbu darslarni tomosha qilishingiz va mavzularni mukammal tarzda o'zlashtirishingiz mumkin. Farg'ona davlat universiteti rahbariyati talabalar uchun qulay va mukammal ta'lim sharoitlarini yaratib berishga hamisha tayyor. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan Farg'ona davlat universiteti san'atshunoslik fakulteti musiqiy ta'lim va madaniyat kafedrasi o'qituvchisi Iqboljon Qirg'izov musiqa to'garaklarida jamoa bo'lib kuylash uslubiyoti mavzusida suhbat olib boramiz. Bunda biz reja tutib tuzamizda, rejamizda o'quvchi ovozni shakllantirish, jamoa bo'lib kuylashning mazmuni va ahamiyati, qo'shiq o'rgatish metodlari haqida suhbatlashamiz. Bilamizki, insonlarning ovoz bilan bog'liq faoliyatining asosiy turlari nutq aytishdan iborat bo'lib, ularga ayni vaqtda musiqa faoliyatining bir turi deb ham qaraladi. Ovoz insonning katta boyligi bo'lib, bu boylikdan u butun hayoti davomida foydalanadi. Shu bois tovush apparatini mohirlik bilan mashq qildirish, chiniqtirish, uni mumkin qadar uzoq vaqt sog'lom saqlashga intilish muhimdir. Bolalarni yoshligidan ashilla aytishga to'g'ri o'rgatish, bolani musiqaviy ijodiy rivojlanishiga emas, balki uning tovush apparatini mustahkamlash, ovozini asrashning ham samarali usulidir. Qo'shiq aytishni rivojlantirish nutqning shakllanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun qo'shiq aytishga bolalikdan to'g'ri o'rgatish lozim. Bunda bolaning ovozini iloji boricha ehtiyot qilib, g'amxo'rlik bilan shakllantirish, uning tovush apparatining holatiga doimo e'tibor bilan qarash zarur. O'quvchilar ovozi ham bir-biridan tembri, kuchi, diapazoni va xususiyatlari bilan ajralib turadi. Hozir misol tariqasida mana "Taqdirimsan, baxtimsan" Muhabbat Ibrohim qizi so'zi Iqboljon Qirg'izov musiqasi asosida yaratilgan qo'shiqni tinglaymiz. Bunda biz ovozni ishlatish uslubiyoti, diapazonlar haqida bir fikr almashamiz. Marhamat. Bağrı ataş ülkem sen, vatanım farzandim ben. Muhabbetli onam sen, süyükli dilbendim ben. Bağrı ataş ülkem sen, vatanım farzandim ben. Muhabbetli onam sen, süyükli dilbendim ben. Dünyalarga bir güsiz, mihringe payvandim ben. Taqdirimsan, baxtimsan, erkin va obod vatan. Taqdirimsan, baxtimsan, erkin va obod vatan. Taqdirimsan, baxtimsan, erkin va obod vatan. Agarda sen buyursang, davonlardan oshay men.
güllep yaşnaşin üçün derya bulup taşayımın. Eğer de sen büyürsen davanlardan aşayımın. Güllep yaşnaşin üçün derya bulup taşayımın. Cennet mekan yurtumda yanıp yanıp yaşayımın. Takdirim sen, baktım sen, erkin ve abad vatan. Takdirim sen, baktım sen, erkin ve abad vatan. Takdirim sen, baktım sen, erkin ve abad vatan. Sen Allah aziz etken mukaddes bir mekanım. Tarihim, geleceğim, bugünüm zor imkanım. Sen Allah aziz etken mukaddes bir mekanım. Takdirim, geleceğim, bugünüm zor imkanım. Dünyalar ya boy çözgen büyük Özbekistanım. Takdirim sen, baktım sen, erkin ve abad vatan. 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 Ushbu taqdirimsan baxtimsan qo'shig'imizda mi minor tonalligidan yozilgan bo'lib, bu uncha katta bo'lmagan ovoz diapazonidagi o'quvchilarimizga mos keladi. Bunda o'sha naqorat qismlarini ovozlarga bo'lib, ikki ovozli, uch ovozli qilib kuylansa, bu juda ham chiroyli natija beradi. Endi mavzuimizni davom ettiramiz. Qo'shchilik ovozlari erkaklarda basga, baritonga, tenorga, ayollarda altga, mezzo sopranoga va bolalarda altga, sopranoga va diskantlarga bo'linadi. Garchi odam ovozining tipi, shu jumladan qo'shchilik ovozining tipi tabiat tomonidan tug'ma berilgan bo'lsa-da, ko'pincha bola ovozining tipini aniqlash qiyin bo'ladi. U keyinchalik bolalar o'sib ulg'aygandan so'ng paydo bo'laveradi. Ovoz tipini to'g'ri aniqlash va shunga muvofiq qo'shiq kuylash hamda gapirishni o'rganish ovozni shakllantirish, tovush apparatini sog'lom saqlash uchun katta ahamiyatga egadir. O'quvchi ovozining shakllanishi, bola yoshining ulg'ayishi natijasida qo'shiq kuylashga aniq maqsadni ko'zlab o'rgatish tufayli yoki muntazam o'quv jarayoniga uyushtirilmagan sharoitlardagi ijobiy ta'sir ostida yoki har ikkala yo'lning qo'shilib ketishi tufayli yuz beradigan jarayondir. Qo'shiqchilik malakalarini to'g'ri shakllantirish uchun musiqa o'qituvchisi turli yoshdagi bolalar ovozining fiziologik xususiyatlarini, tovush va nafas olish apparatlarining tuzilishini, ular faoliyatining tamoyillarini puxta bilishi kerak. Endi diapazoni kengroq bo'lgan ovoz imkoniyatlari kengroq bo'lgan o'quvchi yoshlarimizga ona tilimsan qo'shig'ini ijro qilib beramiz. Allalar sehrdan
qonimga ingan naslim ak sadosi jonu dilimsan allalar sihrda qonimga ingan naslim ak sadosi jonu dilimsan sen borsan men borman bordur o'zbegim o'zligim tanitgan ona tilimsan sen borsan men borman bordur o'zbegim o'zligim tanitgan ona tilimsan İlk bora atadım ona namını Turfa güzellikke bürkendi alem Alif bağ çıkardı kat saladını Kullarım getirdi sihirli kalem Sen borsan men borman bordur o'zbegim O'zligim tanitgan ona tilimsan Sen borsan men borman bordur o'zbegim O'zligim tanitgan ona tilimsan Bobur Navoiylar so'zlagan tilim Kimlardir yo'lingga qo'ydilar tuzoq Tokchada sarg'aydi sendagi ilm Yelkangda oftobning nuri charaqlar Davlat maqomiga ega tilimsan Baxtlar vodiysida qayta tug'ilgan O'zbekistonimsan, ona tilimsan Sen borsan, men borman, bordur o'zbegim O'zligim tanitgan ona tilimsan Sen borsan men borman bordur o'zbegim O'zligim tanitgan ona tilimsan O'zligim tanitgan ona tilimsan O'zligim tanitgan ona tilimsan Ha ushbu tinglagan qo'shig'imiz mana bunda ona tilimizni madh etilyapti so'zini ma'nosiga qaraydigan bo'lsak, o'sha ona tilimizni yaralishi-yu bosib o'tgan yo'llarini aytib o'tilgan. Bu yerda qaysidir muddatlarda to'siqlarga uchragani madh etiladi. Keyin mustaqillikka erishishimizda avval 1989-yil 21-oktyabr kuni o'zbek tili davlat tili maqomi berildi tilimizga. Shundagina mana shu so'zlarda yelkangda oftobning nuri charaqlar davlat maqomiga ega tilimsan baxtlar vodiysida qayta tug'ilgan O'zbekistonimsan ona tilimsan deb bunda tarannum etilyapti. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgandan keyin shu tilimizga ham e'tibor kuchaydi. Hurmatli tinglovchilar, bilamizki bola ovozning birlamchi manbai bo'g'iz bo'lib Unda tovush naychalari oralig'iga tutashgan tovush pardalari bo'ladi. Ashilla aytish vaqtida markaziy asab tizimining boshqaruvida faqat bo'g'iz emas, balki artikulyatsiya apparati, nafas organlari hamda boshqa organ va tizimlar ishtirok etadi. Bolaning qo'shiq kuylashga o'rgatishni tashkil etishda shu narsa ahamiyatga egadirki, bolaning ovozi Maktabda o'qish yillarida yosh jihatidan kamol topishining bir qancha davrlarini boshdan kechiradi. Ularning muddatlari turli bolalarda har xil bo'lib, ba'zan juda katta farq qiladi. Bilamizki,
Birinci davr bola ovozining yanada barqaror va ochilish davri. Bu davrlar 6-7 yoshdan 10-12 yoshgacha bo'ladi. Shundan keyin mutatsiya davri boshlanib, u ham o'z navbatida 3 bosqichga: boshlang'ich, asosiy va oxirgi bosqichlarga. Bu davrlar 10-13 yoshdan 10-16-17 yoshgacha bo'ladi. Mutatsiya davrida imkon qadar shu yoshga yetgan bolalarni qo'shiq kuylamaslikka, shu davrdan o'tgungacha o'zini ehtiyot qilib turishga undashtirishga to'g'ri keladi. O'g'il bolalarda halqum tez o'sadi. Ovoz pardalari uzunlashadi. Ovoz pasayib, kichik oktava to'shiqlariga o'ta boshlaydi. Ba'zi vaqtda mutatsiya davri u og'ir va har xil o'tishi sababli mashg'ulotlarni vaqtincha to'xtatish zarur bo'lib qoladi. Qiz bolalarda mutatsiya osoyishta, asoratsiz o'tadi. Lekin shunga qaramay, qizlarning ovozini ham ehtiyot qilish zarur. Qo'shiq aytish qoidalari va o'qituvchi maslahatlarini to'g'ri qabul qilinsa, mutatsiya davri bir qancha yengil o'tishiga yordam beradi. Mutatsiya davrida ba'zi o'g'il bolalarning temiri xira tortiladi. Boshqalarda esa kuchli bo'g'ilish, xirillash paydo bo'ladi. Tovush uzuq yuluq chiqadi. Jarangdorligi pasayadi. Vibrato deyarli yo'qoladi. O'smirlar ovozidagi bu va shu singari belgilar turli tuman, uyg'unlik va darajada uchraydi. Shu yoshdagi o'quvchilarimizga mo'ljallangan Hurvatan posbonlari qo'shig'imiz diapazon jihatidan ancha kichikroq hamda bu qo'shiqni kuylashga ularni imkoniyat etadi. Hurvatan posbonlari Dilorom Yo'ldoshova she'ri, Iqboljon Qirg'iz musiqasi. Tik aqli raso vatanga joni fido burchini aylar ado hur vatan posbonlari qaddi tik aqli raso vatanga joni fido burchini aylar ado hur vatan posbonlari qasam yodi qarori vatani nomsori tinchlik erur shiori hur vatan posbonlari qasam yodi qarori vatani nomsori tinchlik erur shiori hur vatan posbonlari Chaqnar bossa qadam tunu kun xushyor bardam yovlarga to'siq xardam hur vatan posbonlari o't bosar qilsa qadam tunu kun xushyor bardam yovlarga to'siq xardam hur vatan posbonlari el duosi madadkor ajdodlarning ruhi yor yengilmas mardonavor hur vatan posbonlari El duası medetkar, ajdatların ruhi yar, yengilmez merdana var, hur vatan posbanları. Boshingiz bo'lsin omon, sog' bo'lingiz har qachon, labziga sodiq o'g'lon, hur vatan posbonlari, boshingiz bo'lsin omon, sog' bo'lingiz har qachon, labziga sodiq o'g'lon, hur vatan posbonlari, qasam yodi qarori, vatan nomsori, tinchlik erur shiori, hur vatan posbonlari Qasam yodi qarori vatan nomsori tinchlik erur shiori hur vatan posbonlari hur vatan posbonlari hur vatan posbonlari Mana azizlar bugungi mashg'ulotimizda turli yoshdagi bolalarning ovoziga tushadigan qo'shiqlarni bir talqin qilib ko'rdik. Bunda shu xususiyatlarga e'tibor bersak kelajakda shu o'sib kelayotgan yosh avlodimizni, yoshlarimizni
ovozlarni saqlab qolamiz degan umiddabiz. Agar bugungi mashg'ulotimizdan ozgina sizlarga o'zimizni fikrimizni yetkaza olgan bo'lsak, bundan biz o'zimizni baxtiyor his qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.